Oxirgi yillarda ish, o'qish, biznes qilish yoki yashash maqsadida dunyoning boshqa mamlakatlariga chiqib ketgan O'zbekiston fuqarolariga nisbatan munosabat tubdan o'zgardi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida nafaqat O'zbekistonda yashovchi yurtdoshlarimiz, balki xorijdagi vatandoshlar, o'zbek diasporasi vakillari ham qo'llab-quvvatlanyapti. Axir ular ham yurtimizning aziz farzandi. Assalomu alaykum. Biz ijodiy guruhimiz bilan yana ko'hna va hamisha navqiron Xiva shahridamiz. Sababi bu yerga xorijdagi vatandoshlarimiz tashrif buyurishgan. Bilasiz, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan xorijdagi vatandoshlarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida Vatandoshlar jamoat fondi tashkil etilgan va ushbu fond tomonidan har yili siz O'zbekistonni bilasizmi onlayn viktorinalar tanlovi o'tkazib kelinmoqda. O'tgan yilgi tanlovda ham g'olib bo'lgan ishtirokchilar dunyoning turli mintaqalarida yashayotgan vatandoshlarimiz yurtimizning tarixiy shaharlarida bo'lib, o'ziga xos boy taassurotlar bilan qaytishgan edi. Bu gal ham aynan mazkur viktorinada ishtirok etgan va g'oliblikni qo'lga kiritgan vatandoshlarimiz dastlab Toshkent shahri, Samarqand va Buxoroda bo'lishdi va mana Xorazm viloyatining Ko'hna Xiva shahriga ham yetib kelishdi. Demak, reportajimiz orqali aynan vatandoshlarimizning yurtimizning tarixiy shaharlarini tomosha qilish orqali olgan taassurotlari va Xiva shahridagi taassurotlar bilan o'rtoqlashish niyatidamiz. Vatan sog'inchida yurgan xorijdagi yurtdoshlarimiz uchun Vatandoshlar jamoat fondining ajoyib tuhfasi bo'lgan sayohat orqali ular yaqinlari bilan ham didorlashdilar. Xitoy Xalq Respublikasining Shanghay shahridagi Shanghay Normal universitetida tahsil olaman. Joriy yilda bo'lib o'tgan siz O'zbekistonni bilasizmi xalqaro onlayn viktorinasida g'olib bo'lib, Vatandoshlar jamoat fondi tomonidan tashkil etilgan O'zbekiston bo'ylab 7 kunlik sayohatni qo'lga kiritdim. Bu yergacha bo'lgan masofamiz Toshkentdan boshlanib, Ko'hna, Samarqand, Buxoro shaharlarini ziyorat qildik va ularni sayohat qilib, avval hech ham bo'lmagan ekanmiz, Xiva shahriga keldik. O'sha Samarqand, Buxoro va Xiva shaharlarida shunchalik o'sha davrdagi texnikalarsiz inson qo'li bilan yaratilgan shunchalik mahobatli binolarni ko'rib, to'g'risi rostdan ham ta'rifga til ojiz. Asli Qashqadaryodan, Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida tug'ilganmiz. O'zbek oshi degan o'zbek diasporamiz bor, o'tdi Shanghay shahrida joylashgan. Bizga bo'lgan hurmat, e'tibor va barcha ko'rinishlar juda ham ularning munosabatlari a'lo darajada desak ham bo'ladi, chunki ular xorijiy mehmonlarni, ya'ni xorijiy aholini juda ham hurmat qilishadi. Vatandoshlarimizning Xorazm tarixi bilan yaqindan tanishishlarga xizmat qilgan sayohat ularga betakror onlarni tuhfa etgani shubhasiz. Mutaxassislar tomonidan mazkur ko'hna kent va unda joylashgan obidalar haqida vatandoshlarga batafsil ma'lumotlar berildi. Hozirda Italiyaning Turin shahrida joylashgan University of Turinda xalqaro munosabatlar yo'nalishida magistratura bosqichida o'qiyman. O'qishim davomida Fransiya, Belgiya kabi davlatlarda o'qigan bo'lsam, Portugaliyada esa amaliyot o'tadim. Mana vatandoshlar jamoat fondi orqali biz butun O'zbekistonni sayohat qilib chiqdik. Samarqand, Buxoro va Xivada o'z sayohatimizni yakunlayapmiz. To'g'risini aytsam, Yevropadan keladimi, Amerikadan, Yaponiyadan kelgan turistlar sifatida men ham juda ham zavq va shavq bilan mana shu vatandoshlar fondi orqali butun O'zbekistonni go'zalliklaridan bahramand bo'lyapman. Italiyaning o'zida, Rimda yoki Turinda yoki Milanda madaniy markazlarimiz bor. Bundan tashqari, ko'pgina vatandoshlarimiz restoranlar ochgan. Qaysi davlatda qanchalik chiroyli joylar, chiroyli shaharlarda yashamang, vatan sog'inchi doim bizni vatanga qaytishga undab keladi. O'zbekiston kundan kunga rivojlanib borganligi sababli har bir turistni wish listi deydi-yu, mana shu listida O'zbekistonga sayohat qilish o'rin olgan desam adashmagan bo'laman. Markaziy Osiyodagi yirik va noyob tarixiy yodgorlik Ichan Kala majmuasidagi sayohatdan ishtirokchilar unutilmas taassurotlar olishdi. Niderlandiya qirolligining Eindhoven shahridan keldim. U yerda 6 yildan buyon yashayman. Vatandoshlar jamoat fondini tashkil etilganligidan xabarim bor edi. O'tgan yili siz O'zbekistonni bilasizmi? Onlayn viktorinasining birinchi mavsumi bo'ldi. U yerda internet tarmoqlarida, Telegram saytlarida ma'lumotlar berilib borilgan edi.
o'tgan yili 16 ta davlatdan g'oliblarni taklif qilinganida vatandoshlar qatorida bo'lib qolishni juda ham istadim. Bu yil onlayn viktorina tanlovi e'lon qilingan vaqtda men ham xursand bo'ldim. Vatandoshlar jamoat fondini volontyori ham hisoblanaman. U yerda yashayotgan o'zbekistonliklarga ham tarqatdim. Keyin g'oliblar ro'yxati e'lon qilindi. Qarasam mening ham familiyam bor ekan. Juda ham xursand bo'lib ketdim. 10-avgust kuni keldim bu yerga. Toshkent shahrini o'zini aylandik. Samarqandda, Buxoroda bo'ldik, Xivaga yetib keldik. Bu yerdagi tarixiy qadamjolar, ziyoratgohlarga aylandik. Menga juda ham yoqdi. Tarixiy binolarimiz o'z aslida saqlangan. Niderlandiyaga o'zimizning quyoshimizdan energiya olib, kuch g'ayrat bilan yana qaytaman. U yerda Niderlandiyada yashayotgan mahalliy aholining o'zi ham O'zbekistonga juda qiziqishadi. Turizm sohasi bizlarda rivojlangan. Men juda ham zavq-shavq bilan yuribman. Ichimdagi xursandchiligimni cheki yo'q. Asli Samarqandliman. Hozirda Portugaliyaning Leria shahrida o'z oilam bilan yashab istiqomat qilaman. Joriy yilda Vatandoshlar jamoat fondi tomonidan siz O'zbekistonni bilasizmi degan loyihada qatnashib, kuchli o'ntalikka kirib, mana O'zbekistonga taklif qilindim. Birinchi Toshkent, keyin Samarqand, Buxoro, mana hozir Xorazm, Xivadamiz. Taassurotlar a'lo. Xiva shahridagi Juma masjidi o'rta asrlarda shaharning ko'zga ko'ringan binolardan biri edi. O'ziga xos qurilishi va hajmi bilan ajralib turgan. Bu bino Ichon qalaning sharqiy va g'arbiy darvozalarini o'ragan katta ko'cha yoqasida joylashgan. 10-asrda Xorazmga kelgan arab sayyohi Al-Maqsidi Xivaning Juma masjidini birinchi marta tilga olgan. Juma masjidida 213 ta ustun bor. Bu yerda bo'lgan vatandoshlar shu va boshqa muhim ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Yaponiyaning Osaka shahrida o'qib istiqomat qilaman. Xorazmda turibmiz. Hammasi juda ham ajoyib va turli xil taassurotlarga boy kechyapti. To'liq Xorazmni aylanib, turli xil tarixiy obidalar, qadamjolar ham borib ko'rish hamda ziyorat qilish imkoniga egamiz. Men asl Samarqandlikman. Xivaga avval kelmaganman. Xorazm shohlar haqida hamda Xorazm xonliklari haqida kitoblardan o'qib ma'lumotga ega bo'lgandik shu paytgacha va bugun o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib turib juda ham hayratdamiz. Ichon qala muzey qo'riqxonasidagi Juma masjidida turibmiz. Bu yerdagi juda ham qadimiy bo'lgan 213 ta ustunda bir-birini takrorlamaydigan naqshlarni ko'rib ochig'i hayratda qoldik. Did bilan qilingan obidani ko'rib hayratlanmaydigan inson bo'lmasa kerak. Men Osaka shahrida yashasam, Osaka shahridagi o'zbeklar bilan yig'ilib osh qilamiz, turli xil bayramlar bo'ladi, dedor ko'rishib yig'ilib turamiz. Yaponlar O'zbekistonga juda ham qiziqadi. Buni men Yaponiyaga borib bildim ham men o'qiydigan dargohdagi o'qituvchilar ham allaqachon bir nechtasi o'zbek tilini o'rganishga kirishib yuborishgan. O'zbekistonda ko'rgan kechirganlarimizni borib o'rtoqlarimiz va chetellik kursdoshlarimiz, ustozlarimiz bilan bo'lishamiz, o'rtoqlashamiz, taassurotlarni gapirib beramiz. Lazgi betakror san'at turdonasi, u chinakamiga Xorazmning brendi. Uni tinglashingiz bilan beixtiyor raqsga tushib ketasiz. Bu hislar vatandoshlar hatto xorijiy mehmonlarga ham begona emas ekan. Bunga ularning jo'shqin raqslari orqali amin bo'ldik. Ishtirokchilar shuningdek Pahlavon Mahmud ziyoratgohida ham bo'ldilar. Turkiya davlati Istanbul shahridan xalqaro savdo va logistika yo'nalishida o'qiyman. Xorazm viloyatining Xiva shahrida Ishon qalada me'moriy yodgorliklarni aylanmoqdamiz. Juda ham taassurotlarimiz yaxshi. Pahlavon Mahmud ziyoratgohini ziyorat qildik. Eski tariximizni, yodgorliklarimizni ko'rib juda ham joyqinlandim. Bizni shunday tariximiz borligiga yana bir bor amin bo'ldim. Bizni ham O'zbekiston davlatidagi bunday ziyoratgohlarning o'ziga yarasha mavqei va qadri bor. Asli Jizzax viloyati Jizzax shahridanman. 1 yil davomida Turkiyada istiqomat qilib kelyapman va talabaman. O'zbekiston Respublikasining Turkiyadagi Istanbul va Ankara shaharlarida konsulliklar mavjud. U yerda turli xil, masalan, rasmiy bayramlarimiz, tadbirlar, tanlovlar har oyda ko'plab marotabalar tashkil etiladi va Turkiya davlatidagi O'zbekiston fuqarolariga berilayotgan imkoniyatlar juda ham yaxshi. Xulosa shuki, biz dunyoning qaysi burchagida bo'lmaylik, vatan sog'inchi bizni yurtimizga chorlab turaveradi. Davlatimiz g'amxo'rligi, e'tibori va vatandoshlar jamoat fondining tashabbusi bilan aynan dunyoning turli hududlarida istiqomat qilayotgan, turli mamlakatlarda yashayotgan, ishlayotgan vatandoshlarimiz mana shunday sa'y-harakatlar tufayli yurtimizning qadimiy va navqiron shaharlarga sayohat qilish, bugungi mamlakatimizda kechayotgan islohotlar bilan yaqindan tanishishlarga xizmat qilmoqda. Albatta, vatandoshlar jamoat fondi tomonidan bu kabi loyihalar hali davom etadi va kelgusida ham dunyoning turli hududlarida istiqomat qilayotgan, ishlayotgan xorijdagi vatandoshlarimiz yurtimizning ko'hna va navqiron betakror manzillarga bepul sayohat qilish imkoniga ega bo'lishadi.